Tak. Nimaga server qotyapti? Salomay hammaga. Sizlar bilan Xudoy, sizlar bilan yana bir krasha Sochidamiz. Tak do'stlar. Ben 2 gün oldin semya o'tishgandim. Tak, normalni qilish kerak edi, boshqa qilish, uy olish mashina kerak edi, palon piston, u bu, tuda tuda hammasini qilib tashlash kerak edi. O'shalarni bo'ldim. Semya tayyor, normalni. Hozircha o'zimizga chotki. O'zbek family nima qotdi bo'tdi? Amirxon, nimaga bizada yo'q? Mayli, cho. O'zi biladi. Har kim o'zi biladi semya qo'shilishini. Semyani nomi Imperia 1. Nimaga buna qo'ydingiz desanglar, men Xorazm sila qo'ymoqchi edim, lekin Xorazmlik bolalar o'tmaydigan bo'ldi. Masalan, Farruh Kaplan bilsanglar, o'sha o'tmaydigan bo'ldi. Shunga mayli dedim, nima ham deymiz dedim. Shunga bu Xorazm sila bo'lmadi. Xorazm sila qo'ymadim. Imperia ben tilim nimaga aylanmayapti bunaqa. Imperiya qo'ymoqchi edim. Oldingi men bu O'zbek familiyadan tashqari men Platinumda O'zbek Imperiya o'chganman. Ko'pga bormagan, telefon tufta edi, singan, buzilib qolganda. Shunga O'zbek Imperiya qo'ymoqchi emasdim. Nimaga O'zbek? Nimaga O'zib qo'ymadim? Nimaga? Aynan shu joyini men sizlarga hozir video boshida aytib qo'yaman, chunki o'tkazib ko'rasizlar. Ko'pchilik shunaqa ko'radi. Endi bor bir ikkita bola, masalan, Ayubxon o'tkazmay ko'radi, Kattana, Abdumalik ona Kattana shu. Muzaffar o'tkazmay ko'radi, Xarichmi o'tkazmay ko'radi. Mana bu Amirxon ham bizdan jigar bu. U ham o'tkazmay ko'radi, Xurshid ham o'tkazmay ko'radi. Korotchi, bular o'tkazmay ko'radiganlar. Bularga kattakon rahmat. O'zib qo'ymaganim sababi ko'pchilik o'zbeklarni yomon so'yapti. Chunki bu rus o'yini, Rossiyaning o'yini bo'lgandan keyin biza otaveramiz, otishaveramiz, farqi yo'q. Otishi, ban yeb, u bu so'kinishib tashaversak bo'laveradi. Lekin bu o'yin Rossiyan o'yini, o'zbeklarniki emas yoki bir amerikanski o'yin emas. Bu chetdan muomalasi yo'q bir haromlarning o'yini bu. To'g'risida shunga uzib qo'ymadim men. O'zi bilan kelib turib so'kib kelsa, biz ottirsak, keyin o'zbekcha onasini palon qilaman deb so'kib qo'ysak ham, ban bo'lib kelsak alam qiladi odamga. Chunki botta qisib yursak bo'ldi, qisamiz, yuramiz. Men o'zib qo'ymadim. Lekin yurakdan biz o'zbekmiz. O'zbeksizlar. Korotchi. Semya. Bile. Mana aytganimdi. Bekorga emas bolalar. Bular rus. Bular shunaqa ko'ti siktraxilindan. Mana bu keladi. Ranging qon chiqdi ko'rdinglar, qon chiqdi. Korotchi, semyani uyi. Semyani bu ya'ni xudushni semyasini obzori. Semyasini obzor bo'ladi. Uy qayerda? Uy igrovkada FH F home bo'ladi bu. Ya'ni sizlar garaj qidirmoqchi bo'lsanglar, F garaj, ya'ni FG. FP bu padez, ya'ni kvartiram padezi bo'ladi. Biznesni bilmadim lekin. Xullas, xudush qarorlab qo'yganim sababi xudushki akkaunt yo'q, kimdir ochgan, parol so'rab qo'yib tirjagan, pustoy akkaunt u. O'shanga men xudushki deb qaytarib olamadim, shunga qarorlab qo'yib qo'yganman, chunki polnosti bulu edi. Aleksandr Karalev, men nomeradi Aleksandr Karalev bo'lgan. Lime'da ham shunik bo'lgan. Bu oldin вообще богатый odam bo'lgan deb Aleksandr Karalev. Mendir men o'sha. Qarachi 31 93 bekor ko'rsatayotganim yo'q. Sizlar uyni topishinglar uchun 3190 FH 3190 qilsanglar tishotga kelasizlar. Biza agar odam bo'lsa qo'shishadi. Bo'lmasa Telegram guruhiga o'tsanglar, o'sha yerda sekretni gaplar, semyana gaplari, xudush video qildimi, qilmadimi, o'sha yerda hammasi joylanib boriladi. Biza ayta ichkariga kiramiz, bu igrovkan uyni bilasiz, vashi chotki. Ashita, vashita, ishonavoringlar, vashi, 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 vashi. Xullas, o'sha uy, o'sha anaqa shkafda hech narsa yo'q, shkafga hech narsa solganim yo'q, qiziqmas u shkafga soladigan narsa. Podvalimiz bor, o'sha podvalni bilsanglar kerak, ko'rsatmaymiz, u narsani kelaveriz buradi. Xurshid keldimi? Tak, semyada mashinalar X5, E38, Skyline, keyin E34 bor edi bizada, keyin yana qanaqa mashina bor edi. Xudusinglar nahuy. Ha, xudush, xiyos, ha, nahuy bo'lgan uni.
Bitta slot oldum, bugün oldum. 300 Black Coin'i aldım. Y39, S600 Kaban, 7 Series, X5, Skyline, Y34. Yangisi, bir seyre kere. Otta maşina, yine slot koyama, yine donat kılama. Bugün pul bulmadı. Çünkü Black Bazaar koyduk. Yine olamız, kemde 10 takılama. Lekin mashinalar bora bora haftadan haftaga o'tib ko'tarilaveramiz. Ya'ni masalan E39 6-7 kundan keyin Camry'ga aylanadi yoki nimadir kuchliroq mashinalar qo'yib qo'yishim mumkin. Chunki semya uchun ko'tarilamiz endi. Tak, shunaqa mashinalarimiz bor bizdan. To'g'risi, hozir sizlar ko'rib turibsizlar, vaqti muzurku, balonku, pistonku deb aytganlar. Aytyapman, bir haftada kuchayamiz. Men albatta qop ketib, odamlar o'ylamaydigan narsa emas. Ammo mashina bir rang, gelli ko'rsam bir rangda turadi. Seriyoz aytyapman. Lekin, yo'q, gelli ko'rsa bir rangda ko'rsa bo'ladimi? Qo'yaveramiz, dada, qo'yaveramiz. Chunki men hurmat qilaman, o'z obunachilarim, bolalarim obunachi. Yordam qilishdi, semiya otishda yordam qilishdi. Xurshid, Harichmen, Katana yordam berdi, bu yerda o'zi yordam bergan bolalar hammasi bor. Muzaffar yordam berdi. Xurshid, men Xurshidni o'zi ham ketdi. Xurshid, Ayubxon bu ham yordam berdi. Uzbek family nikli bola bor. Ismi esimdan chiqib turdi. U ham katta yordam berdi. Sobir boy, ko'pchilik oldi, xuyit Uzbek familyga xuyit qilib yurgan bolalar hammasi keldi. Nimaga u ma'lum qildim. Asadbek-ku, Asadbek sen esdan chiqib qolsam uka. Mayli, shu o'yini. Bu ham yordam berdi. Bu yoshi katta yordam berdi, chunki oldingi Xurshid menga podarka qilgan semyani men bilmasdan ana bu SSL'da bo'lsa Asad ana Kalashnikov bilan Java Kalashnikov vabshe xuyit qiladigan bolni semya qo'shib qolgan nerim chiqib 10 chiqarib yuboraman deb semyani o'chirib yuboribman. Vabshe tezlik bilan bo'lmasa mana FM yozdimdi. Masalan, eski dijokda boshqa yozish anaqada tezku. Shu pastga tushdim, pakini semya bosib yuboribman deb bilyapman. Ya'ni men semyoni logiya anaqaga. Nima edi? Qanaydi u? Qaysi biridan upravleniya semyani bosaman deb men shuni bosib yuboribman. Shunda mana bu X5 boshqalar yana mana bu Y38 xullas o'sha mashinalar go'stga uchib ketdi. Ya'ni men bilmay qoldim. Keyin malishkami yozib qoldi Asadbek, bu mashina turibdi dedi, kering dedi, beraman dedi. Berishdi. Asadbek katta yordam qildi. Men Det Uzbeko, bunga ham kattakon rahmat. Harichmenga ham kattakon rahmat, chunki Donat ham qilib berdi. Donatni ham it bolladi. Donat masalan Shohruxni o'zi ham unaqa qilmagan, oxirida chop ketgan etmasa 50 mingga 720 blok qo'yman. Birinchi marta o'zini tashlagan pulimni donat qilib berishlari. Vabshe kimga donat kerak bo'lsa, men Harichmen garant o'zim, chopmaydi, uxlatib ketmaydi. Opisaniyada silkasi bo'ladi, Telegram kanalda silkasi bor, o'sha yerga o'tiverasizlar. Tak, nima bo'ldi? Endi nima demoqchi edim? Xurshid turshangaylar. Semyaga normaldagi muammolar bolalar qo'shilaveradi. Ya'ni oldin xuyit qilganlar, boshqalar degan gap yo'q. Xudush hech qachon kimnidir masalan, o'zidan-o'zi kelib turib, voy, uning manichov chotki bo'ldi, qochib yo'qoladi qayta. Yaxshi. Bo'pti, shukr, omad. Mayli, rahmat. Mayli, rahmat. Men o'qitdim. Men kimdir kelib turib, onadan ponadan so'yib kelsa, men hech qachon bank qilgan odam emasman. O'zidan o'zi kelib turib, kimsan, dolba, yo, piston, piston deb ketganlarga men hech qachon ban berib o'tirgan odam emasman. O'sha yerdagilar hammasi biladi. Masalan, Xurshid bilan urushgan bo'lsam ham oldin ham biladi, lekin men aytganman, Xurshid, masalan, orqangdan hech narsa demaganman deyman. To'g'ri, hech narsa demagansiz degan. Lekin boshqalar urushgan, men hech narsa demaganman. Hech narsa deyish ko'p shart emas, chunki bu yerda o'yinda ortiqcha gap bilan urush shart emas. Ham aytgancha bolalar, qarachi, mashina rangini boshda video boshlab aytmoqchi edim, lekin esdan chiqib qopti. Bu ranglarni o'zgartiramiz. Golubiy svetni asab buzib o'tirmanglar. Chorni qilamiz. Mana bu yerda turibdi, mana kaban turibdi. Yo, chorni qilamiz. Yoki oq qilamiz. Xullas, nimadirlar qilamiz xullas. Lekin bu golubiy svet qolmaydi bu. Endi bilmadim, shu mashinani olgan paytlarimizda shunaqa bo'lgan. Ну, E34 ham shunaqa. Skyline, ну, o'zim qilganman, to'g'ri. Xullas, yana nima demoqchi edim? Semyani botta anakasi bor. FM, qo'ng'iroqchani ko'rsanglar.
Semyonni kartga borganlar olib borib tashlaganlar, time qilib lichkamga screen tashlasalar odam boshiga 30 ka beraman. Bu degani Semyonni kartini yoki Zahvat o'shalarda pobeda sabida bo'lsa, ya'ni men ishda paytimda sizlar menga Semyon uchun yordam bersanglar, men sizlarga poddeshak qilaman. İki rang bo'lish uchun aktiv bo'lish kerak. Bu aktiv ham aktiv bo'lishda ham Narman yanaqa bo'lish kerak. Masalan, kantga borish kerak, semiyada aktiv bo'lish kerak, Narmanning muomalada bo'lish kerak. Semiya mashinalar buzilib qolgan bo'lsa, xatiyab shu 720 rubl turadigan remont komplektni ayamasdan urib turish kerak. Xatiyab 2 kalik benzin quyib turish kerak. Ya'ni o'zingizlar haydab turgan mashinalaringizga o'zlarigina mehr berib olsanglar, haydab yuraversanglar, kayf yo'q. Zam 4 rang 200 ka o'zi bermoqchi emas edim, lekin sizlar endi mana shu poddeshka qilmoqchi bo'lsanglar, shu ozgina shu 200 ka bersanglar, semiga poddeshka bo'ladi, yoki ulushchini yoki nimadir mashina uchun pul bo'ladi. Orsa gapirib, o'rni yoqadiganlar kik, semiga itlar kerak emas. Bu vashi grubiy gap, lekin shu men oldin semiyalar ko'p ochib, yopib kimgadir sotib yuborganman, Xurshidni o'ziga ham sotib yuborganman bir marta. Nimaga? Vashi xuyit qiladiganlar, Worskini yoqib olib, yosh bolalar vashi telefon ortasida xuyit qiladiganlar vabshe ko'p bo'ladi. Shuning uchun salgina masalan, lishi kimdir gap qo'ysa, semiyanga palonim deyorsa, men semiyadan kik qo'yaveraman. Ular keladi, kim otishadi? Mana bolalar bor. Dahviya bola bor. Bu tali yarmidan ham oz bola kiyi. Videoni ko'rganlar-ku, o'zi qo'shilishadi, o'zi o'zidan jigarlar vabshe ko'p. Tak, endi nima qoldi? Tak, mashinalar narxlari aytishat emas. Bular sredni salon, niski salon bormi bu yerda? Niski salon yo'q, ha? Yo'q, niski salon yo'q. Zo'y bor. Qachmo? Yana older zadan ham bor. Semiya kirsang kir, bo'lmasang sur. Yorvor deyapman. Gruppada bor bu bola. Mayli. Ana o'ldirmoqchi. Mayli, Amirxon xafa bo'lma. To'g'rida, to'g'ri aytishdi. Semiyani uyini yordam qilishdi, bola yordam qildi, puldan yordam qilib oldik. Rahmat kattakon. Menda 6 million, men buni hozir o'zimga olib turibman. Ya'ni nimadir bo'lib qolishi mumkin, arzonroq mashina ko'rib qolsam olaman deb qo'yibman. Hali o'zimda mashina yo'q, o'zimga bitta mashina olishim kerak. Yoki sen menga normalni mashina olamiz. Nima qoldi bolalar? Nima qoldi? Menimcha hech narsa qolgani yo'q. Qatiyan qanaq kelishib bildinglar, semya shu, uy shu. Kelaverasizlar, qo'shuramiz, lekin shu gap botta hech kim birovni gapini, so'kinishini eshitib turishga majbur emas. Hech kim anaqa qilib o'tirmaydi. Masalan, любой bitta odam kelib turib, qo'shilib, mashinani haydab turib, urib, buzib, menga baribir, menga pohuy deb kelaversanglar, baribir ertaga o'shani kimdir etibim qolishi mumkin. Baribir nimadir bo'lib qoladi, semiyadan chiqarib tashab, urush bo'lib, o'shanaqa bo'lib ketishi mumkin. Lekin men unaqa seriozniga borib urushib o'tirmayman, kimdir onadan so'kmay yursa seriozli bo'lib o'tirmayman. Lekin bolalar, u o'yinda asab buzish shart emas. Masalan, men o'zim bitta maqsad qo'yiladi, bitta mashinaga masalan Black Pass oldim, Black Passni oxirigacha yetkazish uchun maqsad qo'ydim. Men ishdan bo'sh paytim bo'lmaydi uncha. Hozir ham ishda o'tiribman, lekin ishim bor, lekin o'tiribman. Uyda olish kerak, harakat qilish kerak, ko'tarilish kerak. Men ishimni qo'yib turaman deb, shu semiya uchun ko'tarilish uchun men pul yig'aman. Black Passga ishlash uchun ishimni to'xtatib turaman deb kiraman. Shunga shu narsani bilmayotganlar sirasi kik ko'raveraman. Tushunganlar tushundi uje. Bu narsani etmasligim kerak edi, sizlarni kayfiyatlarni buzmasligim kerak edi, lekin men ko'p semiya ochdim, botta prosta turib, prosta video olish bu boshqa youtuberlarga bo'laversin. Menda shunaqa bo'ladi. Menda oddiygina mana shu yerda turib ko'r, faqat gapiraman. Sizlar ko'ra X5 ko'rasizlar, yo 34 Skyline, yo 38 ko'rsa bo'ldi deb o'ylamanglar. Bu semiyada salgina mehr oqibat bo'lsin, qolgani kayf. Xolagan mashinani haydab yuringlar. Xolaganini bitta rang, birinchi rang turib qo'shilib haydab ketaverasizlar. Prosta muomalada turib tursanglar, yili
konteynerga borish ham 5 minut vaqt olmaydi. Prosta 10 ta bola bo'lsa, har bittasi 2 ta yashikdan tushadi. 2 ta yashik qatnab mashina bagajiga solsa, qolgan o'zi 10 ta bo'lgan 2 ta bo'lsa 20 ta bo'ladi o'zi. Va pishi bo'ladi, 40 ta bo'ladi ekan o'zi. Hech narsa emas. Shunaqa padishcha qilsanglar ham hech narsa hech kimga og'ir bo'lmaydi, hech kim anaqa bo'lmaydi. Mana hamma shu yerda turibdi mana. Prosta men bular videoga tushish uchun kelgani yo'q. Men aytdim, bolalar dedim, shu kelinglar sizlar ham video olmoqchiman, shu yerda turinglar dedim. Lekin boshqalar o'zi men video olgan paytingizda kiraman deb, o'x bile kim otdi? Ana otdi-ku. Ana muttiz. Skalat, ziyat, oruje. Mana bunaqa ibanlar ham topiladi bolalar qarochi. Animatsiya qilgan sababi yotib otsanglar, masalan animatsiyada qolib ketamiz, masalan. Mana masalan qolib ketdik. Xurshid o'lib qoladi hozir. Katta u. Zakrit kutu. Kan katta u, bular ikkita odam bo'lib turibdi. Ha, mana bu tarafda-ku. Mashinaga yibanlar ham bor. Qo'yetkiladigan. Otamiz uni nimaga otmasligimiz kerak? Sen meni himoya qilishimiz kerak. Ana u ikkitasi uchun qasos olishimiz kerak. Qasos olamiz, qasos. Ketdi qasos. Chat bu anaqada GPS ko'rinib turdi. Mina sen ko'rsatam biroz. Tushunmadim. Bale nima turgaz nimadirni chiqadi ku ozi chiqadi ku teramiz i kanakas kanaka aylanib qoldi sag'ol otib qo'yardim ozi. Dama kılıçtım özü. Diyat mahkı tıkıştım ama bu tıkı. Kim bu bile? Nikinim ha? Çok da tanış. Bounty Johnson. Yok tanışamaz. Ben çok çıksa iteremiz gibi ona. Sağ ol ile karotçi.